Assalamu alaikum, kadirli yurttaşlar, hürmetli teletamaşabinler. Yangi soz, yangi ovoz ihtiyoqida tarannum ko'rsatuvining yangi sonini intizorlik bilan kutayotgan aziz ixlosmandlar. Hafta o'tib, yana sizlar bilan ko'rsatuvimiz orqali diydor ko'rsatganimizdan behad mamnunligimizni sizga izhor qilmaklik barobarida bugungi ko'rsatuvimizning ishtirokchilari bilan tanishtirib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati respublikamizning eng ilg'or viloyatlaridan biri bo'lib, ijtimoiy iqtisodiy hayotimizning turli jabhalarida taraqqiyot sari dadil odimlab boryapti. Bugun ana shu vohaning ikki umidli xonandasini ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Mendan o'ng tomonda Usmon Navrozov ustozlari To'liboy Yo'ldoshov bilan birgalikda tashrif buyurganlar. Yana bir ishtirokchimiz Akromjon Ne'matov. Bugun Usmonjon ustoz bilan tashrif buyurganingiz ayni muddao bo'pti. Biz ko'rsatuvlarimizda ko'p ta'kidlab o'tamiz. Yoshlarimiz bizni ko'rsatuvimizni tomosha qilayotgan chog'larda aynan ustozlarni o'g'itlari ularni ko'proq qiziqtirgani. Ustozlar shogirdlarga qanday saboq beryapti? Shogird saboqni qanday qabul qilyapti? Ana shu xususiyatlari, ana shu jihatlari ko'proq yoshlarimizni qiziqtiryapti. Shuning uchun ham sizga minnatdorchilik bildirgan holda eng avvalo so'zni bir ustozdan boshlasak. Rahmat. Ustoz, avvalo xush kelibsiz. Rahmat. Shogird nazaringizda qanday bo'lish kerak? Endi Shuhratjon shogirdlar ham ko'p, lekin bu shogirdning farqi bu juda intiluvchan, shunday bir san'atga o'z kasbini mehr qo'yib, shu so'zlarni xalqqa yetkazib berishda ko'p tayyorlanadi. Musiqalarni ham shunday bir me'yorga yetkazib, o'zi shu bo'ldi degancha chalib aytib ko'p tayyorgarlik ko'rib kelgan shogirdlarimizdan. Ustozsiz shogird shogird emas degan iboralarni ko'p eshitamiz. Haqiqatan ham to'g'ri gan. Shogirdlar ham ko'p ustozsiz. Ular baribir ustoz ko'rgan shogird bilan ustoz ko'rmagan shogirdning farqi bilinib qolar ekan. Chunki biz hayotimizda ko'rganmiz o'shalarni. Shuning uchun bizlar ham ko'p shogird bo'lib mana endi bir ikkita shogirdlarni tayyorlab keldik uka Shuhratjon. Salomat bo'ling. Siz ham shogird bo'lgansiz. Men ham shogird bo'lganman. Xo'p. Siz shogird bo'lgan davringiz bilan hozirgi yoshlarimizni farqi nimada? U vaqtlarda hozirgiday juda bir nima e'tibor kamroq edi. Hozir juda e'tiborli bo'lib ketdi. Ustozlarga ta'lim tarbiya berish uchun, shogirdlarga esa ta'lim olish uchun keng imkoniyatlar eshigi ochilgan, shundaymi? Shunday, to'ppa-to'g'ri. Mana shu imkoniyatlardan yoshlarimiz unumli foydalansinlar. Rahmat. Usmonjon, qanday ashullar yoki qo'shiq aytib berasiz? Buxorolik shoir Ahmad Samadov qalamiga mansub yig'lama degan qo'shiqni aytib bermoqchiman. Bajondan tinglaymiz. Shodlik qasrin etib vayron yig'lama. Shodlik qasrin etib vayron yig'lama. Maftun yorni aylab bayron yig'lama. Har nomardga tiling ochma sir berma. Har nomardga tiling ochma sir berma. Alloh o'zi berar darmon yig'lama. Alloh o'zi berar darmon yig'lama. Inson umri bir lahzalik unutma. Inson umri bir lahzalik unutma. Quvonch ila surgun davron yig'lama. Quvonch ila surgun davron yig'lama. Kun tushsa yosh boshiga musibat. Erta kulib oqar jahon yig'lama. Shukr aylab
yağmasın közden çoğal yığlama. Ne halidir sabır etip minnet kıl. Ne halidir sabır etip minnet kıl. Baktın keşfet kurut cavlan yığlama. Baktın keşfet kurut cavlan yığlama. Yaşayın, selamat bulayım. O'ziga xos, nafis ovozingiz bor ekan, ko'z tegmasin. Ana shu ovozingizga moslab ustoz xos bir ashullarni, qo'shiqlarni tanlab bersalar, birgalikda bamaslahat yangi-yangi qo'shiqlarni, ashullarni ijro qilsangiz, kelajakda albatta o'zingizning chinakam ixlosmandlaringizga ega bo'lasiz degan umiddamiz. Salomat bo'ling. Akramjon, ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan xonanda ishtirokchi o'zini tahsil olgan bilim yurti ustozlari haqida ma'lumot berish kerak bo'ladi. Qashqadaryo viloyatidagi san'at bilim yurtida tahsil topganman. Qo'limga soz tutgan ustozlarim Hamza Ergashev. Keyin qolaversa ulug' ustozlarimizdan Tojiddin Murodov, O'lmas Saidjonov, Nasiba Sattorova, shularni salantiga havasmand bo'lib kuylab kelyapman. Qanday ashula yoki qo'shiq aytib bermoqchisiz? Hozirgi kuylaydigan qo'shig'imiz Haydar Yahyoyev so'zi Esanam deb nomlanadi. Bajondil tinglaymiz. Lablaring uzra qizil gul g'unchasi uygan. Lablaring uzra qizil gul g'unchasi uygan. Ko'zlaring ko'rgan aksama uz aksi birlan mahliyo. Ko'zlaring ko'rgan aksama uz aksi birlan mahliyo. Navnihol ham qomating oldida egmas. Navnihol ham qomating oldida egmas. Sochlaring har tolasi zarbirlayugan bo'lmoqdi. Sochlaring har tolasi zarbirlayugan bo'lmoqdi.
sənəm gül yüzlərin Kosbalınıb payvasta qar Ləvlərin üzrə qızil gül Bünçəsi uygan var Ləvlərin üzrə qızil gül Bünçəsi Teşekkür. Selamun aleyküm. Sizning ham ovozingiz, nafasingiz o'ziga xos ekan. O'ylaymizki, mana shu ovozga, mana shu nafasga xos ashullar, qo'shiqlar bisyor. Ana shunday go'zal qo'shiqlarni sizdan kutib qolamiz. Salomat bo'ling, izlanishda xormang, charchamang. Ustozlardan o'rganishdan hech qachon o'zingizni olib qochmang. Qancha ustozlardan ko'p o'rgansak, shuncha o'zimizga yaxshi bo'ladi. Shunday emasmi? Salomat bo'ling. Usmonjon, albatta har birta xonanda bolalik chog'larida qaysidir xonandaga, hofizga ishtiyoqmand bo'ladi. Shunday san'atkor bo'lsam deb orzu qiladi. Siz kimlarga havas qilgansiz? Albatta har bir insonning yoshlikdan orzu, armoni, oldiga qo'yiladigan maqsadi bo'ladi, qiziqishi bo'ladi. Endi men san'atga yoshligimdan qiziqqanman albatta. Büyük ustozlarimiz Komiljon Otaniyozov, Otajon Xudoyshukurov. Shularga havas qilganmizda. Shunday ulug' darg'alarga havas qilgan ekansiz. Ana shu havaslaringiz, orzularingiz sizni o'z ro'yobi sari yetaklasin. Rahmat. Ana shu ustozlardek elni ardog'idagi san'atkor bo'ling. Qanday ashula yoki qo'shiq aytib berasiz? Hozir Tohir va Zuhra dostonidan Sansan degan qo'shiqni ijro etib bermoqchiman. Bajonidan tinglaymiz. Nechun bo'larsan g'amgin, bir turfa jonon sansan. Nechun bo'larsan g'amgin, bir turfa jonon sansan. Bog'larda ochilgan gul, ham sarviravon sansan. Kun ko'zgusidan ravshan, bir gavhar ekan sansan. Dilmurni sayt etgan, sayyodi zamon sansan. Bog'larda ochilgan gul, ham sarviravon sansan. Ko'yingda quyondek mag'al, g'amdashdimda sargardon. Kursa jamolingni albatta bo'lur hayron Gul ishqida bulbulning eshigi yurur afg'on Vasli chira kuyar joni yodiga tushsa hijron Bulbul parini qirg'an gulg'uncha dahon sansan Ketsam ki kilar mantiz, mayim mazad olib. Öpsam ki yanağımdan, kar alma anar olib. Qavliga nazar salsam, hop nakşi nigar durib. Her kişi kimas kılsa, senday güzel bardır olib. Misli sadab ermiş bir durri marjon sansan
sahar oyansam Köylümde senin yadın Özgege atışıp işkin Kaldı bana feryadın Sinemde adam olmaz Her gün ki yakın otun Neyley ki ısal ilmin Ders etmedi üstadın Tayir bekni öldürgen Ak kolları kan sensen Tayir bekni öldürgen Ak kolları kan sensen İyi yaşayın, selamat bulun. Tolubay ki bu koşuda musikası kimge mensup? Bu sensen şiirinin müzikasını ustazımız Emirekul Adilip yazgandım. Ozi aniqlik kiritib o'tishimiz kerak. Bu Tohir va Zuhra dostonidan. Doston xalq og'zaki ijodiga asoslangan. Keyinroq esa Sobir Abdulla musiqali drama shakliga keltirib To'xtasin Jalilov ustoz san'atkor eng go'zal kuylarni ana shu Sobir Abdullaning so'zlariga bastalagan. Bu ashurlar, qo'shiqlar, ariyalar, duetlar xalqimizga juda yaxshi tanish. Bu qo'shiq esa o'sha xalq dostonidan bir lavha. Shundaymi? To'g'ri. Salomat bo'ling. Akromjon, albatta har birta qo'shiqchi yangi bir qo'shiq aytmoqchi bo'lsa, nimandir muddao qiladi. Qaysidir mavzuni elga olib chiqishni xohlaydi. Sizni ko'proq qaysi mavzular qiziqtiradi? Men ham ko'p san'atkorlar qatorida vatan mavzusidagi qo'shiqlarni, ota, ona, farzandlar haqidagi qo'shiqlarni kuylashni havas qilaman. Ana shu havaslarni bir hosila sifatida yangi qo'shiq tayyorlagan ekansiz. Qo'shig'ini nomi Ota sog'incha, adashmasam. Husan Ishmurodov so'zi O'g'limni otam deb suygim keladi deb nomlanadi. Azam Akramov musiqasi. Bajonidil tinglaymiz. Kuygim kiladi Köksüge başım yey Kuygim kiladi Tağlarga tikilip Kuygim kiladi Köksüge başım yey Kuygim kiladi Min her gel, her gel Dert kalganımda Oğlumlu atamdı Süygüm kiladı Oğlumlu atamdı Başımdan bir bahar bağbanım ketip Oylarga yoruldum, kınabım ortip Başımdan bir bahar bağbanım ketip Oylarga yoruldum Yaşayman sağınçlar azabın tortip
vatan deb suygim keladi. O'g'limni otam deb suygim keladi. Teşekkür. Selamat bo'ling. Juda ham orombaxsh, dil tortar, yaxshi qo'shiq bo'pti. Shoir ham dildan yozgan ekan, xalqni tilidan yozgan ekan. Xalqimizda yaxshi ma'lumki, qizlarimizni ona qizim deb erkalaymiz. O'g'illarimizni esa otam bolam, dadam bolam, otajonim deb erkalaymiz. Haqiqatan ham inson o'z farzandida ota-onasini ko'rgisi keladi. Biz o'z farzandlarimizda ota-onalarimizni ko'rishimizning boisi shulki, ota-onalarimizdek elda e'zozli bo'lsin deb niyat qilamiz. Ilohim, farzandlarimiz ana shunday mukammal, kamoli inson bo'lib yetishsinlar. Ota-onalarimizdek elda mukarram bo'lsinlar. Salomat bo'ling. Usmonjon, mana hozir ota-ona haqida gapirdik. Ota-ona ham farzandining kamolini ertayu kech tilaydi. Shundoq emasmi? Albatta. Sizni ota-onangiz kim bo'lishingizni xohlagan? Elimizga, xalqimizga bir yaxshi inson bo'lib yetishsin deb tilak tilaganlar. Qaysi sohada bo'lmasin shu o'z yo'lini topib, farzandlarini kamolga yetkarib, xalqimizga, vatanimizga bir yaxshi inson bo'lib yetishni orzu qilganlar. Kim bo'lishidan qat'iy nazar mana shu xalqni koriga yaraydigan farzand bo'lsin deyishadi, shundaymi? Albatta. Ota-onangiz kamolingizni ko'rsin. Rahmat. Sizni farzandlaringizni kamolini ko'rsin. Qanday ashulalar yoki qo'shiq ijro qilib berishni muddao qilib turibsiz? Men hozir muxlislarimizga Maxtumquli so'zi bilan Komiljon Otaniyozov musiqasi Yetmayin qolmas ashulasini aytib bermoqchiman. Bajonil tinglaymiz. Bir ustozga qo'l bergan
yetar bir manzilga yetmeyen olmaz. İhlas bilen bir kamilga kul bergen yetar bir manzilga yetmeyen olmaz. Daryo ichra suzgan chollarda yurgan dam hisobim tugal etmayin olmas. Daryo ichra suzgan chollarda yurgan dam hisobim tugal etmayin olmas. Keldin bu yolancı cihana, ayağın karamayı baktın asmana. Felek bazarında yedirken nage adam oğlu umrun satmayın olmaz. Felek bazarında satmayın kalmaz. Hamdamım yok barıp sıram açar. Dardım toktaşar geldim uçar. Bu manzilga kelgan ketmayin qolmas. Dunyo bir manzildir kelib ketar. Bu manzilga kelgan ketmayin qolmas. Maftun kulu bu dünyanın devletin, kören körmez çekerdim mihnetin. Mudam yürü tarlar acel şerbetin, bu şerbetin hiç kim tatmayın olmaz. Mudam yürü tarlar acal şerbetin, bu şerbetin hiç kim tatmayın olmaz. Salamat bo'ling, ko'p yashang. Albatta Usmonjon, ustoz yoningizda bo'lsa yaxshi, chunki doim sizga dalda bo'ladi, sizni suyab turadi. İkinci tomoni ustozni yonida ijro qilishni yaxshi bir mas'uliyati ham bor. Chunki ustozni ko'ngliga yoqadigan qilib ijro qilish kerak. Ustozni ko'ngliga ma'qul kelsa, elga ham ma'qul kelishiga biz ishonamiz. Kelajakda ustozlardan nodir va elga manzur bo'ladigan zo'r asarlarni o'rganib, shu elga taqdim qilishingizda biz tilakdoshmiz. Akromjonga esa mulohazamiz bor, taklifimiz bor. İcrayingiz davomida nolalaringiz, ovozingizning rangi, ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti, sevimli san'atkorimiz Nuriddin Haydarovni eslatdi. Rahmat. Ana shu ustoz san'atkorning ijodiga bir nazar tashlasangiz, ular ijro qilgan, xalqimizga manzur bo'lgan ko'plab qo'shiqlar sizning ijroyingizda ham elga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Majonidir. Salomat bo'ling. O'zbegim navosi, mislsiz olam. Ashulla qo'shig'i yayratar jonni. Bu ajib san'atni anglamoq uchun jondan sevmoq kerak O'zbekistonni. Mana shu vatanni koriga yaroqlik farzand bo'lish barchamizga nasib etsin. Shuning bilan bugungi tarannum ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling do'stlar.